Judayam, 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 judayam muzeylar ko'p ekan. Brandenburg Gate. Bu judayam ancha oldin qurilgan narsa. Mana masjidlarda, именно masjidlarda, mana shu yurgan joylarimda, tarixiy joylarda, masjidlarda Gitler yurgan, Gitlerlar yurgan, katta katta judayam важный tarixda bo'lgan hodisalarni ko'pi shu Berlinda sodir bo'lgan. Katta janjallarmi, boshqami, urushlar hammasiga boshlanishi mana shu Berlindan bo'lgan, o'rtoqlar, mana shu yerlarda. Ko'p tarixiy muzeylar juda ham ko'p bu yerda. Kelish kerak, ko'rish kerak. Media uchun emas, ya'ni telefonda video rasm olish uchun, o'zingizni informatsiyangizni ko'paytirish uchun dunyo kitobini hamma betini ochib chiqish kerak. Men endi arzimagan betlarni ochib chiqdim. Dunyo kitobida juda ham ko'p beti bor. O'zbekiston beti bor, Amerika, Germaniya, Fransiya, London hammasini ochib chiqib, o'qib chiqish kerak. Tavsiya qilaman, o'rtoqlar, кругозор inglarni oshirish uchun ko'proq sayohat qilinglar.